Scala dasturlash tili bu hozirda dunyo bo'yicha eng ko'p pul to'lanadigan dasturlash tillaridan hisoblanadi. Chunki bu dasturlash tilida ichki tizimlarni, ya'ni har xil turdagi kompaniyalarni ichki tizimlarini avtomatlashtirish, yuqori talabga javob beradigan sifatli dasturiy mahsulot ishlab chiqarish uchun ishlatiladigan dasturlash tili, ya'ni asosan backend, ya'ni logika, ya'ni nagruzkada ishlaydigan qismi uchun Scala'da kod yoziladi. Hozirda O'zbekistonda bu til asta-sekin rivojlanib boryapti va bu rivojiga biz ham o'z hissamizni qo'shib bormoqdamiz. Katta proyektlar uchun Android emas, balki biror bir tizimni avtomatlashtirish uchun Scala dasturlashtirishdan foydalanaman. Chunki har bir dasturlashtirishning o'ziga yarasha imkoniyatlari bor va shunga qarab dasturlash tilini tanlagan ma'qul. Va aytib o'tishim kerak, Scala dasturlash tili Java'ning butun kutubxonalarini qo'llab-quvvatlaydi va juda ko'plab funksiyalarni va ishlash jihatidan ham ko'p dasturlash tillaridan farq qiladi. Scala dasturlash tilini boshqa dasturlash tillaridan farqi bu, ishlash tezligini farq etish mumkin. Yana sintaksisidan farq etish mumkin. Boshqa dasturlash tillaridan yuqori darajada imkoniyatlarga ega.